Qarangki, Alloh insonlarni bu dunyoga sinov uchun yaratdi, to'g'rimi? Yaratdi. Insonlar bu dunyoda faqat qiyinchilik bilan sinov qiladimi Alloh yo baxt bilan sinov qiladi? Misol uchun qarang, men sizga endi savolim sal tushunarsiz bo'libdi. Misol Falastin bilan tushuntiraman. Falastindagi yoshlar, Falastindagi shuncha musulmonlar ularni Allohga qilayotgan duosi nega Alloh ularni haligacha bajarmayapti? Allohni va'dasi bor-u mandan so'radigan. Ular Allohdan so'rab yotibdi, Allohdan yig'lab iltijo qiladi, lekin Alloh hali biror marta men o'zim ko'rmadimki Falastinga yorug'lik berganini. Alloh ularni ko'rmayaptimi? U qudratli bo'lsa nega unga qaramayapti? Xo'p, savolingizni bir tomondan mantiqan to'g'ri tomoni bor, ikkinchi tomondan biroz shoshilish natijasida chiqayotgan xulosangiz bor. Shoshilmasdan o'sha mantiqiy birinchi bergan savolingizda mantiqiy oldingizdagi tugunlarni yechib-yechib borsangiz, javob o'zingiz topasiz. Alloh taolo insonlarni faqat qiyinchilikda sinaydimi, baxtda ham sinaydimi desa, ulamolar dunyoda hech qanaqangi mukofot yo'q. Asli tagini surishtirsangiz, faqat imtihon bor. Boy bo'lsangiz boyligingizda, kambag'al bo'lsangiz kambag'alligingizda, yosh bo'lsangiz yoshligingizda, keksa bo'lsa keksalikda, erkak bo'lsa erkakligida, ayol bo'lsa ayolligida, qiynalgan bo'lsa qiynalganligida, juda farovon bo'lib ketgan bo'lsa unda ham imtihon bo'ladi. Hatto payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilarki, man deydilar mo'minlarni qiyinchilikdagi imtihonidan qo'rqmayman deganlar. Qiyinchilikdagi imtihonda odamlarni iymoni mustahkamlashadi faqat. Dunyodagi haqiqiy lazzat iymoniy lazzat. Uni totgan paytingizda bir kun kelib menga aytasiz, Alloh nasib qilsa. Sizga u lazzat nasib qilsa kelib aytasiz. Qora aka, men haqiqatda o'sha lazzatni totdim deysiz. Keyin uni uchun hamma narsaga tayyor bo'lib qolasiz. Dunyodagi qiyinchiliklar sizga chikora bo'lib qoladi. Lekin men deganlar ummatimni kengchilikdagi imtihonidan qo'rqaman deganlar. Kengchilikda odam kayf safoni orqasida jinoyatga, rohatga, yana kayfni turlariga ishqvoz bo'lib turib yo'ldan ozib ketadi. Yo'ldan ozib ketadi. Masalan, pulingiz ko'p bo'lsa, sharoitingiz zo'r bo'lsa, hech kimga atchot bermayapsiz, hamma sizga qo'lini qovushtirib turibdimi? Zino ham qila olasiz. Birovni haqqini ham tortib olib qo'ya olasiz. Agar sizda vijdon bo'lmasa, oxiratga iymon bo'lmasa. U xavfli u. Qiyinchilikda bo'lsa faqat Alloh deysiz-da, faqat oxiratni o'ylaysiz, faqat shu mujodala bo'lib, qahramon bo'lib yashaysiz. Boy odamlardan qahramonlar kam chiqadi. Hech narsasi yo'q odamdan qahramonlar chiqadi. Nimaga? Uni yo'qotadigan narsasi yo'q. U o'zini boyligini himoyasi uchun emas uni harakati. U g'urur uchun, hamiyat uchun, mardlik uchun jonini fido qiladi. Vatani uchun, millati uchun turib beradi. Falastinni hozirgi turishi butun dunyoga qahramon kimligini ko'rsatish u. Bundan ortiq g'alaba yo'q o'zi. O'tgan kunlar mehrobdan chayonni o'qiganmisiz? Yo'q. Badiiy adabiyot o'qib turasizmi? Yo'q, men kitob o'qimayman. O'shanga atiysizda. Xo'p. Anvarni olib borib osmoqchi bo'lishadi. Uni sotqinda sotib olib borib osmoqchi bo'lganda Anvarni zo'r gapi bor. Aytadiki, sizlar deydi, iflos vijdon bilan g'olibsizlar. Men pok vijdon bilan mag'lubman deydi. U dunyo agar masalan, dunyo shu dunyoni o'zida yo tugab, shu bilan hayot nuqta davom etmaydi degan xulosa to'g'ri bo'lganda edi, savolingiz to'g'ri bo'lardi. Haqiqatda shu al-ateist to'g'ri aytyapti-ku, boshqa olam yo'q, kinoni ikkinchi seriali yo'q, davomi yo'q. Nimaga bu qadar zulm bo'ldi desa bo'lardi. Yo do'stim, kino davom etadi hali. Hali tugagani yo'q. O'lim hayotda haqiqati boshlanadi. Qilingan har bitta harakatu sakanotga, aytilgan hamma gapga, o'ylangan hamma fikrga javob beriladi. Biz o'sha olamga iymon keltirganimiz uchun ojiz bo'lsak ham zolimni qarshisida tikka turgan ummatmiz. Falastin butun dunyoga ibrat, tagini surishtirsangiz. Butun olam Falastinga qarshi, butun dunyo, atrofidagi birodarlari, akalari, ukalari, yaqinlari ham qarshi bo'ldi hozir.
betaraf bo'ldi. Einsteinni gapi bor. Dunyo deydi, adolatsizlik sababli emas, adolatsizlikka jim qarab turganlar sababli rasvo joy deydi. Bu mana shu qarab turganlar bor atrofidagilar. Bir-birini sotib, bir-birini orqasidan pichoqlab yotibdi. Eng katta zulm ularning qo'lida. Lekin qahramon millat vatanini tashlab ketgani yo'q. 2,5 million aholisi bor. Kengligi 10 kilometr, uzunligi 40 kilometrlik joyga siqishib o'tiribdi 2,5 million odam. Bir qadam chekinayotgani yo'q. Pok vijdon bilan mag'lub bo'lyapti ular. Lekin shoshqaloqlik bilan hukm qilyapsiz deganim, Falastin bir paytlar gullagan, Falastin bir paytlar nasroniylarning qo'lida bo'lgan. Insoniyat qon yig'lagan. Mana yahudiylarning qo'lida turibdi. Insoniyat qon yig'layapti. Musulmonlar qo'lida bo'lganda yahudiy nasroniylar ularga tashakkur aytgan. O'zlarini millatdoshlarga qarshi chiqqan. Falastinga, Quddusga yahudiylar hujum qilsa, ichkaridagi yahudiylar ularga qarshi musulmonlar bilan jang qilgan. Nimaga? Biz adolatli musulmonlarni ko'rdik degan. Hazrat Umar Falastin Quddusni fath qilganda nasroniylarni qo'liga cherkovlarni bergan. U Quddus degan joy 200 dan ortiq ma'bad borda ibodatxona bor. Yahudiylarning ham ibodatxonasi bor, nasroniylarning ham ibodatxonasi bor. Hamma payg'ambarlar o'sha yerdan chiqqan. Eng oxirgisi Muhammad alayhissalotu vasallam Makka'dan chiqdilar. Qolgan hamma payg'ambarlar Ibrohim alayhissalomdan to Iso alayhissalomgacha shu Quddusda bo'lishgan. O'shaning uchun ma'batlar hammasi dinlarni markazi o'sha joy bo'lgan. Dastlab o'sha yerga qarab namoz o'qiganmiz biz musulmonlar ham. Chunki markaz bo'lganligi uchun. Musulmonlar fath qilganda nasroniylarni cherkovini o'ziga, yahudiylarni sinagogini o'ziga berganlar, musulmonlar o'zlarini masjidlarini qilganlar Abdulmalik ibn Marvon davrida hamma adolatda yashagan. Bizda bilasizmi musulmonlarni mamlakatida yashayotgan g'ayri dinni nima deb ataladi? Nomini bilasizmi? Eshitganmisiz? Yo'q, yo'q. Zimmi deyiladi, zimmi. Zimmi degani nima degani? Zimmi degani o'sha odamlar musulmonlarni zimmasidagi degani. Masalan, men erkak kishiman, oilam meni zimmamda. To'g'rimi? Ayolimni himoya qilishim kerak, farzandimga halol rizq olib kelib boqishim kerak, o'qitishim kerak, kasal bo'lsa davolatishim kerakmi? Meni zimmamda, men javobgarman. Musulmonlarning mamlakatida yashayotgan yahudiy, nasroniy, boshqa din vakillari musulmonlarning zimmasida, ularning javobgarligida bo'lgan. Payg'ambar alayhissalotu vasallam aytganlarki, kimda kim zimmini haqqini yesa, uni nohaq o'ldirsa, qiyomat kunida ana hajijuhu deganlar. Men u bilan qarshi hujjatlashaman deganlar. Zimmiyga shunaqa zulm qilgan odam jannatning hidini hidamaydi deganlar. Islom shunaqa adolatni o'rnatgan. Lekin hozir zulm ko'ryapti. Bu uzoqqa bormaydi. Yahudiy davlati, davlatchiligi 100 yilga bormasligi kerak. Insoniyat tarixida bo'lmagan bunaqa narsa. Chunki hadislarda ham bor, o'zlarini tavrotlarida ham bor. Davlatchilik ularni boshiga balo bo'ladi. Zulm shu darajada cho'qqiga chiqish kerakki, Allohning irodasida bu. Butun insoniyat yahudiylarni yomon ko'rib qolish kerak. Gitler bekorga qilgan deb o'ylaysizmi? Bu Italiyadan bekorga, Rimdan bekorga quvilganmi? Sosoniylar bekorganmi bularni? Payg'ambar alayhissalotu vasallam Madinadan bekorga haydaganlarmi bularni? Xoinligi ust nuqtaga, cho'qqiga chiqqanda hamma nafratlanib, bular quvunni uchragan. Bularni millat o'laroq hammasini inson o'laroq yomon ko'rmaymiz. Bularni fikrida radikalizm bor, terrorizm bor. Bularni Tavrotini maktabida o'qitayotgan darsini haqiqiy yuzini ko'rsangiz, o'zlaridan boshqa odam demaydi ular. Ular o'zlarini biz insonmiz, Allohning eng afzal maxluqimiz deydi. Qolganlar biz uchun yaratilgan mol, eshak, it, hayvonlar bo'ladi deydi. Xohlasak so'yib yeymiz deydi. Xohlasak sotib yeymiz deydi. O'g'irlik harom yahudiylarning dinida ham. Lekin ular xohomlarni talqin qiladiki, o'zaro bir-birini o'g'irlasa harom. Boshqalarni o'g'irlasa bo'laveradi. Zino harom, lekin boshqa bilan qilaveradi ular. O'shaning uchun bu hodisada shoshilmang. Biz umrimiz yetadimi, yetmaydimi bilmadim. Chizib qo'ying gapimni. Yoshingiz mendan yoshroq bo'lsa, ko'proq yashasangiz ko'rasiz.
Falastin g'alaba qozonadi. Yahudiylar qochgani joy topa olmaydi. Yahudiylar butun dunyodan quvuladi. Tavba qilganlariga joy beriladi. U yoq bu yoqdan Ukrainaga kelishi mumkin, Germaniyaga borishi mumkin. Bizni xalqimizga kelsa ham biz mehmondo'stmiz, qabul qilaveramiz. Ya'ni tinch aholida nima gap? Lekin bularni o'sha radikallari bor, sionistlar, sion tashkiloti bor. Bular qiriladi. Bular har doim shunaqangi insoniyatga qarshi jinoyat qilib kelgan. Biz ko'zimiz bilan ko'rib turgan narsani moddiy xulosa qilmasligimiz kerak. Ba'zan o'lgan odam yutadi. Nimaga? Vijdoni toza uni. O'ldirgan odam yutqazadi. Nimaga? U vijdonsiz u. Mavzuni men qisqaroq sizga tushunarliroq qilib, soddaroq gapirdim. Mavzu o'zi juda keng. O'zingizga tegishli savol bermadingiz lekin faqat hamma bergan savol beryapsiz-da. Yo'q, men o'zimni qiziqtirayotgan bilmagan narsani so'rayapman-da. Bunaqa bilan bo'lmaydi. Siz kitob o'qimayman deyapsiz. O'qish kerak. Yo'q, kitob o'qisam o'qimayman-ku. Nimaga o'qiy olmaysiz? Yo'q, men kitob o'qisam musulmon bo'lib qolmayman-ku. Yo'q, sizni musulmon bo'lish shart emas. Hech kim sizni majburlamaydi musulmon bo'l deb. Kitob o'qimasangiz, saviya o'shmay o'smaydi. O'zgarmaysiz-da. Ko'zingizni yumib olib, qani quyosh desangiz, hech kim sizga quyoshni isbotlab bera olmaydi. Kitob o'qisangiz, quyoshni o'zingiz ko'rasiz. Savolga ehtiyoj qolmaydi. O'zi savol qachon tug'ilish kerak? Kitob o'qiganda tushunmagan matnda tug'ilish kerak. Hech narsani o'qimasdan turib, islomda manaqa xato eshitdim, mantiqan to'g'ri kelmayapti, ilmiy narsaga solishtiryapman desangiz, bu endi ya'ni soddalikda bu juda ham soddalik, men go'zal tilda gapiryapman. Aslida saviyasizlik u. Hech narsa o'qimagan, hech narsa o'rganmagan. Maktabda 10 yil o'qidingiz. Hech narsa o'qimadingiz. Shkola o'qituvchisiga savol beryapsiz. Nimaga tangingiz deysizlar sizlar? Ha? Tangimdan olganmisizlar? Desangiz, o'qituvchi aytadi-da, o'g'lim deydi, san deydi, maktabda o'qimaganmisan? O'qiganim bilan men olim bo'lib qolamidim? Yo, olim bo'lmaysan. Tangingiz tangimdan olinmagan. Tangingizni bu geometriyada alohida istilohi bor. Tushuntiradi, tushuna olmaysiz. Nimaga? Til yo'q, lug'at yo'q, kitob o'qimagansiz. Yaxshi bir ilmiy suhbat bo'ladim deb o'ylovdim. Afsuski, ko'pchiligimizni vaqtimizni oldingiz. Sizni musulmon bo'lishligingizdan bizga manfaat yo'q. Xotirjam bo'ling, sizni musulmon bo'ling deb hech kim yalinmaydi sizga. Sizni ko'zingizga shunaqangi haqiqatlarni siz tushunadigan tilda Alloh ilhom qilgancha gapirib berdik. Qabul qilmasangiz, qiyomatga sizni peshonangizga hujjat bo'ldi. Qayta tirilishga ishonmaysizki siz? To'g'rimi? Ha. Tug'ilishingiz kim sizdan so'raldimi? Kimdir so'radimi sizdan? Dunyoga kelasanmi? Bir shunaqa yer degan joy bor, shu yerda bir yashaysanmi? So'radimi kimdir? Yo'q. Qanaqa qilib keldingiz? Ota-onamning qo'shilishi bilan kelganmi? Yo'q, qancha odam qo'shilyapti, farzand tug'ilmayapti-da. Xo'p, u Allohning irodasi bilan siz xohlamasangiz ham Alloh dunyoga keltirib qo'ydi sizni. Siz dunyoga keldingizmi? Ha, dunyodan ketishingizni kimdir so'raydimi sizdan? Yo'q, bugun o'ladigan kuning, ketasanmi, so'raydimi? Yo'q, so'ramaydi. Ikkita mantiqiy hujjat peshoningizga yopishtirib qo'yilgan sizni. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi dunyoga kelgansiz? Xohlaysizmi, xohlamaysizmi dunyodan ketasiz? Uchinchi hujjat xohlaysizmi, xohlamaysizmi qayta tirilasiz. Shunga ko'ra pastkarlik gapi bor. Oldingizda ikkita variant bor deydi. Bittasi ehtimolga ko'ra sizga foydaga ishlaydi, ikkinchisi ehtimolga ko'ra zararga ishlaydi. Aqli bor odam foyda tomon tanlaydi deydi. Hazrat Ali'dan o'g'irlagan bu gapni. Hazrat Ali'ga bir ateist kelib so'ragan. Sen degan oxirat, qiyomat, qayta tirilish deysan, ha? Bo'lmasa-chi degan. O'lding, yo'q, hamma narsa yo'q bo'lib ketsa. Ha? Ya'ni bizni faqat zamon o'ldiradi. Illa dahr degan Qur'onda oyat bor. Dahriylar haqida oyat bor Qur'onda. Bizni faqat o'ldirsa, zamon o'ldiradi. Bo'ldi, undan hech narsa yo'q. Bo'lmasa-chi u yoqda hech narsa yo'q bo'lsa-chi degan Aliga. Yuribsan issiq kunda roza tutib, pulingdan 40dan birini zakot berib, kuniga 5 vaqt namoz o'qib yuribsan. Yo'q bo'lsa-chi u yoq.
deganda Ali aytganlar. Besh vaqt namoz o'qisam, faqat Allohga ibodat qilaman, bandalarga sajda qilmasligimni isboti bu. Haqiqiy erkak kishi qanaqa hayot kechiradi? Allohdan boshqaga egilmaydi. Devordan boshqa joyga orqasini o'girmaydi. Haqiqiy yigit yashaydigan hayotda yashayapman. Xoliyapman. Robbimga zikr qilib yashayapman. Mabodo farazan oxirat bo'lmasa, qayta tirilmasagam, sandan yaxshi yashayapman. Solishtir o'zingni hayoting va meni hayotimni. Ateistni hayotidan ko'ra zaharli hayot yo'q. Qorong'u hayotda yashaydi u. Ertaga nima bo'ladi? Qop qorong'u. Fikri yo'q, tushuncha yo'q, tayyorgarlik yo'q. Tasodif ketyapti. Chuqurga tushib ketadi bir kun, qabrga tushib ketadi bir kun. O'lim uni uchun tamom ila yegan narsasini ichiga yutqirmaydigan, ta'm sezdirmaydigan qilib qo'yadi. O'limga chora yo'q. Sandan yaxshi yashayapman dedilar. Farazan oxirat bo'lmasa ham, men baxtliman deganlar. Endi senga savol. Men o'ylagandek oxirat bo'lsa-chi? Sen nima qilasan deganlar. Pascal shuni aytgan. İşte ehtimoldan bittasi aqli bor odam foydaliroqini oladi. O'shaning uchun aytaman-da men. Musulmonning aqli dahriyning aqli to'xtagan joydan boshlanadi. Chunki musulmon dunyoni o'zida yopishib, shu yerda moddaga bog'lanib qolib, yerga qapishib yashamaydi. O'lgandan keyin qabr, qabrdan keyin sirot, sirotdan keyin mezon, keyin jannat, ushlarni o'ylab yashaydi. Ufqi keng musulmonning. Xo'p. Birodarlar, menimcha suhbatimiz saviyasi ko'tarilmayapti. Meni ma'zur ko'rasizlar. Bu yerda boshqa do'stlarimiz bo'lsa gaplashishlari mumkin. Meni safarim bor hozir. Rozi bo'lasizlar. Alatiz, salomat bo'lasiz. Rahmat madaniy suhbatlashganingiz uchun. Qolganlarga tashakkur. Yana bir fursat bo'lsa gaplashamiz.